Salom, sizlar bilan Javlon Asatullayev hamda MacBro loyihasi. Kuni kecha Apple kompaniyasi o'zining bahorgi, ya'ni 2021-yilning eng birinchi prezentatsiyasini bizga taqdim etdi. Let your heart see the Taqdimot har galgidek juda ham yuqori darajada bo'lib o'tdi. Shaxsan o'zim ko'rib ko'zlarim quvonib maza qildim. Mahsulotlar esa Apple Card, Apple TV, uzoq kutilgan AirTags, iMac va iPad Pro. Bundan tashqari yana iPhone 12 Pro va mini versiyalariga yangi siyoh rang, ingliz tilida purple versiyasi. Biz bugun bu mahsulotlarning sifati haqida gaplashib o'tirmaymiz. Shunchaki bu yangi mahsulotlarni, yangi funksiyalarni sizga gapirib beramiz. Biz boshladik. Taqdimotda ko'rsatilgan ilk mahsulot bu Apple Card bo'ldi. Tim Cook so'zini boshida Apple Card kredit kartalari muvaffaqiyat bilan ishga tushgani haqida gapirdi. Endilikda Apple Card'dan 13 yoshdan katta bo'lgan har bir oila a'zolari foydalana olishadi. Eng muhimi, har bir oila a'zolaringiz xarajatlarini sozlamalardan o'zingiz belgilashingiz mumkin. Bilmadim, Apple Card O'zbekiston hududida o'zini qanday tutishini albatta tajribada sinab ko'ramiz. Manimcha ishlamasa kerak. iPhone'ning yangi siyoh rang ko'rinishi. Apple iPhone 12 ning siyoh rang variantini taqdim etdi. AQShda bu iPhone'larni 23 apreldan oldindan buyurtma berish imkoniyati mavjud bo'ladi. Sotuvga esa 30 aprel sanasidan chiqadi. Ana endi qizlarimizga iPhone'ning qanaqa rangi kerakligi yana ham aniq bo'ldi. Golddan tashqari deyman-da. Shuningdek, lokator dasturi ham yangilangan. Apple'da bu programmaga deyarli 1 milliard qurilma ro'yxatdan o'tgan. Uning yordamida yo'qolib qolgan devicelarni, hattoki internetsiz ham topishingiz mumkin. Uzoq kutilgan AirTags. AirTags bu brilok ko'rinishidagi kichkinagina qurilmachi bo'lib, uni qayerga o'rnatib qo'ysangiz, geolokatsiya va maxsus dastur orqali yo'qotgan narsalaringizni topib olishingiz mumkin. O'rnatilgan modullar: Bluetooth, NFC, akselerometr, kuzatishdan himoya qilingan tizim va tezroq topish uchun kichkinagina dinamik, ya'ni pishalka. AirTags IP67 standartidagi namlikdan himoya qilish tizimiga ega. Tanga shaklidagi CP2032 batareykasida 1 yildan oshiq ishlaydi. Menimcha AirTags arzon, kichkina va revolyutsion mahsulot bo'ldi. Yodingizda bo'lsa, Apple revolyutsiya qilishni biladi. Apple TV Plus xizmati ham e'tibordan chetda qolmadi. Ted Lasso serialining 2-chi mavsum anonsini taqdim etdi. Iyul oyidan boshlab uni ko'rishingiz mumkin. Apple TV Apple TV 4K yangi avlod pristavkasini qarshi oling. Endi Dolby Vision videolarini AirPlay orqali smartfondan pristavkaga translyatsiya qilish imkoniyati mavjud. Endilikda Apple TV iPhone'ning yorug'lik sensori yordamida televizorning tsveta peridachasini aniqroq sozlay oladi. Distansion pult ham yangilangan. Yangi dizayndan tashqari sensor paneli qo'shilgan. Ochig'ini aytsam, ana endi Apple TV meni ham qiziqtirishni boshladi, chunki unda endi o'yinlar o'ynash mumkin. iMac. Apple M1 chipi bazasida mutlaqo yangi rangli iMac'larni taqdim etdi. Endi iMac'da ham M1 chipi. Monoblokning yuragi sifatida xuddi o'sha biz e'tibordan chetda qoldirmagan MacBook Air va MacBook Pro hamda Mac Mini da ishlatilgan M1 chipidan foydalanishgan. Korpus qalinligi 2 barobar kichraygan, 11 mm. Umuman aytganda kompyuter juda ham ixcham ishlangan. Portlar 4 USB Type-C, ulardan ikkitasi Thunderbolt qo'llab-quvvatlaydi. Zaryadka esa MagSafe texnologiyasi bilan jihozlangan. iMac o'zining eski versiyalaridan farqli endi blok Britaniya bilan va unda alohida Ethernet razyomi bor. Uning mukammal versiyasining klaviaturasida endi Touch ID mavjud. U sizga MacBook'lar singari har safar parolni terib o'tirishdan xalos etadi. iMac 2021 24 dyumli Toro 5K Retina displeyi True Tone texnologiyasiga ega. Yangi 1080p, ya'ni Full HD oldi kamera
Neyron tarmoqlar abrabotkasiga ega. M1 chipi yordamida juda sifatli tasvirga ega bo'lasiz. Ovoz yozish uchun esa 3 ta mikrofon. Dinamiklar ham yangilangan. Ovoz tizimi kanallari endi 6 ta. Bilmadim, professional qobiliyatlarni sinab ko'rishimiz kerak, ammo ofis uchun top kompyuter. Hammamizga sevimli bo'lgan iPad. iPad Pro'ning yangi planshetlariga ham xuddi Apple'ning yangi kompyuterlari singari 8 ta markaziy protsessor yadrosi va 8 ta grafik yadroli M1 chipi qo'yilgan. Boom! Sakkiz yadrolik protsessor oldingi yilgi iPad Pro'dan 50% ko'proq samaradorlikni oshirib berdi. Sakkiz yadrolik grafik protsessor esa 40% ga kuchaygan. Ichki xotira tezligi 2 baravar oshgan. Endi maksimal konfiguratsiyaga ega variantida 2 terabaytlik SSD xotira mavjud. USB-C interfeysi o'rniga USB-C Tor avlodini qo'llab-quvvatlaydigan Thunderbolt 3 o'rnatilgan. Mobil modullik, ya'ni SIM kartali versiyasi 5G ni qo'llab-quvvatlaydi. Kamera ham yangilangan. Endilikda siz yanada realistik videolarni onlayn rejim orqali olsangiz bo'ladi. Oldi kamera 12 megapiksellik ultra shirokougolni modulga ega. Center stage funksiyasi yordamida sizning yuzingiz har doim tasvirning markazida turadi. Apple iPad uchun yangi Liquid Retina XDR 1000 nit yorug'lik va pik yorug'ligi 1600 nit bo'lgan displeydan foydalandi. Bu uje professional XDR monitordan keyin mini LED svetodiodlardan tashkil topgan Apple'ning 2-chi IPS matritsasi. Qo'lda yozilgan yozuvlarni aniqlaydigan Scribble funksiyasiga yangi tillar qo'shildi. Magic Keyboard chiholi esa oq rangda. Так, Thunderbolt, Wi-Fi 6, 5G, XDR, buni hammasi iPad uchun juda ham ko'p. Menimcha Apple kompaniyasi iPad uchun harakatni oshirib yubordi va endi programma razrabochiklari bunga yetib olishligi kerak. Ya'ni hozir iPad oldinda programmisti unga yetib olishligi kerak. Mani fikrim shunaqa. Do'stlar, bu mahsulotlar sifatini biz albatta tajribada sinab ko'ramiz. Bugunchalik esa bo'lib o'tgan taqdimotni sizga qisqacha ko'rinishda yetkazib berishga harakat qildik. Albatta, MacBro loyihasi bilan bo'ling, chunki Apple kompaniyasining mahsulotlari birinchi bo'lib MacBro ga yetib keladi. Sizlar bilan Javlon Asatullayev hamda MacBro loyihasi bo'ldi. Ko'rishguncha.